Assalomu alaykum hammaga. Janubiy Koreyada Alangari salonida. Janubiy Koreyada ichki turizmni rivojlanishini asosiy sabablaridan bittasi, mana ko'rish mumkin, mana shu joyda mana hozir turistlar uchun yo bo'lmasam ichki aholi uchun maxsus joy tashkil qilingan. Sababi mana shunaqangi xaritalarni berishyapti tekinga. Mana shu maxsus beshta joylarga borib aylanib, o'sha joyga borib maxsus o'zini pechati bor, pechati qo'yib kelganingizdan keyin mana shu yerda maxsus sovg'a beradi tekinga. Misol uchun, siz bu joyga borganingizdan keyin aylanib kelasiz, o'zingiz uchun kerakli narsalarni olasiz, madaniy hordiq chiqarasiz, oilaviy va do'stlar bilan borib bemalol aylanib kelsa bo'ladi. Seulni markazida, Seul markaz joylari mana shunaqa turizmni rivojlantirish uchun mana shunaqangi marketinglarni zo'r qo'ygan. Dam olish joylari, madaniy hordiq olish joylari deyarli bepul Janubiy Koreyada. Shu uchun ham ichki turizm zo'r rivojlangan. Dam olish kunlarida oilaviy va o'rtoqlar bilan dam olish ko'p chiqadi koreyslar. Shu uchun rivojlanishi ham zo'r, yaxshi pul topadi, yaxshi aylanadi, oilasiga va do'stlariga vaqt ajratadi. Shuning uchun ham bizda ham mana shunaqangi ichki turizmlarni rivojlantirish uchun mana shu xaritalarni qilish kerak tekinga va Samarqand, Buxoro, shunga o'xshagan boshqa viloyatlarni hammasini kiritib aylanib kelganga, misol uchun, mana shu joylarga borib aylanib rasmga tushib kelganga, mana shunaqa maxsus bir подарка miz bor yo sovg'amiz bor deyishsa, bizda ham ichki turizmni ancha rivojlanadi. Keyin ichki turizmni rivojlantirish uchun boradigan manzillarni kirish deyarli arzon qilish kerak yoki tekin qilish kerak. Shularni ko'proq bosh qotirish kerak hammaga. Alangari salonda, Janubiy Koreya, Seul poytaxtdan.